في القلب شعاع يهديني نور فيني وبذكرك <mimit> يا ربي bilasizmi ba'zi bir yosh ukalarimiz yonimizga kelishadi-da, ular juda ham kulgili ko'rinishadi hozir men dindorman men har doim jiddiy bo'lishim kerak kamroq kulishim kerak men xulqimni tuzatishim kerak deyishadi sof savdo o'z mijozlariga moskva peter va toshkentda adresgacha dastavka xizmatini yo'lga qo'ydi endi zakazni uyingizgacha olib boramiz bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan alxadiya ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda gemoroyni oq dog' va pasariazni yuz foiz yo'qotadigan soch va soqolni ikki oyda chiqaradigan yigirma besh yoshgacha bo'y o'stiradigan yigirma kunda sakkiz kilgramm semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar en eng arzon narxda dastavka adresgacha sizlarni bilmadimu lekin meni fikrimcha hozirgi kunda erkaklarimiz o'z hissiyotlarini bildirisha olmayapti erkaklarimiz qo'pol yomon hissiyotsiz sovuqqon bo'lib ketishyapti hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham sahobalarimiz ham kulish kerak bo'lsa u inson ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kulsalar ular ham kulganlar ular o'z hissiyotlarini bildira olishgan ko'z yosh to'kish kerak paytda yig'lashgan ham erkak kishi nafaqat erkak kishi unutmang butun inson zoti shunday yaratilgan aslida biror narsani ichimizda saqlab turolmaymiz biz hissiyotli qilib yaratilganmiz sevgimizni hissiyotlarimizni shunday jismoniy yo'llar orqali ko'rsatamiz shunday emasmi boshqa tarafdan qarasak agar o'z hissiyotlarimizni berkitsak undan ko'p muammolarga duch kelishimiz mumkin demoqchi bo'lganimi rasululloh sallallohu tersilcan... alayhi va sallam o'g'li vafot etganida yig'lagan ha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning o'g'li vafot etganida yig'laganlar u inson juda ham chidamli sabrli le, bo'lgan lekin bu jarayon uning hissiyotiga ta'sir qilgan bu rahm shafqat achinish degani shundan ham kelib chiqib aytishimiz mumkinki biz o'z hissiyotlarimizni jilovlay olmaymiz ayniqsa erkaklar ozor chekkanida shunday bo'ladi biz buni yashira olmaymiz bilasizmi ba'zi bir yosh ukalarimiz yonimizga kelishadi-da, ular juda ham kulgili ko'rinishadi hozir men dindorman men har doim jiddiy bo'lishim kerak kamroq kulishim kerak men xulqimni tuzatishim kerak deyishadi buni o'ylab qarasak hayotida ularni bu ishlari noto'g'ri ekanligini isbotlaymiz rasululloh sallallohu alayhi va sallam har doim mehmon do'st bo'lganlar har doim xushmuomala bo'lganlar payg'ambarimiz har doim u bilan birga bo'lishni his qilardilar uning huzurida bo'lishi mumkinligini sezardilar baxtga qarshi hozirgi kunda ayollarimiz o'z turmush o'rtoqlaridan qo'rqadilar men unga gapira olmayman men unga o'z hissiyotlarimni bildira olmayman u buni qanday tushunadi u bunga qanday javob qaytaradi deb o'ylashadi baxtga qarshi odamlar sizni boshqacha tushunadi mana shular haqida gapirmoqchi edim hissiyotlarni yashirish natijasida notinchlik bezovtalik tashvish yolg'izlik kelib chiqadi baribir ham shu hissiyotlar sizga kerak bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'z hissiyotlarini bildiradigan odam bo'lgan shu bilan birga boshqalarning hissiyotlarini tushungan misol uchun anas ibn Malikning chumchug'i bo'lib qolib xafa bo'lganida unga dalda bo'lganini uni ruhlantirganini aytishimiz mumkin to'g'rimi nima deysiz to'g'ri O'zotning bu qilgan ishi hissiyotini bildirishi emasmi axir u hech qanday chegaradan chiqayotgani yo'q-ku. ha O'zot sallallohu alayhi va sallam unga dalda bo'lib o'z hissiyotini bildirdi bilasizmi bu bir kichkinagina narsa erkak kishi o'z hayoti davomida nima qilgan bo'lsa ya'ni nimani amalga oshirgan bo'lsa yosh bolasidan yoki o'sha bir insondan yana qaytishi mumkin biz o'z hissiyotlarimizni boshqa bir jinsga qanday ifoda qilgan bo'lsak birovdan yoki bolalaringizdan qaytishi mumkin yuz foiz boshqa birovdan sizga nisbatan xuddi shunday muomala qaytib kelishi mumkin bilasizmi farzandingiz uchun vaqtingizni sarflamagan bo'lsangiz farzandingiz ham vaqtini siz uchun emas boshqa birovlar uchun sarflashi mumkin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kichkina qizchani ko'ngliga qarab qo'lidan tutib madinani sayr qildirganlar sizlarni bilmadimmi? boshqa birov bunday qilmagan bo'lar edi bu juda ham g'aroyib buni tasavvur ham qilolmayman ana shuning uchun ham u zot rasululloh sollallohu alayhi vasallamda tasavvur qiling butun madinani piyoda sayr qilishni ayting bu u zotning xushfe'lligidan o'z ishiga sodiqligidan ezgu ishlar qilishligidan dalolat beradi bizni tinglaganingiz va tomosha qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirmoqchiman umid qilamanki siz ham bizni fikrlarimizga qo'shilasiz biz bugun erkak kishi qanday bo'lishi kerak o'z hissiyotlarini bildirishi joizmi degan mavzuda suhbatlashdik kanalimizga obuna bo'ling fikr va mulohazalaringizni bildiring yana qanday mavzularda suhbatlar olib borishimizni xohlaysiz bu haqida kommentariyalarda yozib qoldiring bizni tomosha qilganingiz uchun ko'p rahmat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh